o'lsang kim yig'laydi yetmish beshinchi bob voqelikni hayolat bilan boyit albert kamyu yozgan qish qahratonida o'zimda yengib bo'lmas yoz yashayotganini his qildim biz to qalbimizni og'riqqa to'ldiradigan ongimizni zo'riqib ishlashga majbur etadigan to'siq qiyinchiliklarga duch kelmagunimizcha o'zimizning qanchalar kuchli matonatli ekanligimizni bilmay yuraveramiz mana shundagina biz har birimizda hayot tayyorlab qo'ygan eng og'ir mashaqqatlarni keskin o'zgarishlarni ham yengib o'tishga qodir ulkan jasorat zaxirasini borligini ko'ramiz yetakchilik bo'yicha seminarlarimning ko'plab ishtirokchilari sessiyalardan keyin oldimga kelishadida hayotda qanchalik mashaqqatlarga yuzma yuz kelganliklarini gapirib berishadi ularning ayrimlari bugungi tashvishli kunlarimizda xodimlarni yaxshi ishlashga da'vat etish ular faoliyatiga rag'bat berish benihoya qiyinlashib borayotganligini aytishadi boshqalar esa ishdan qonig'ish olish hayotdan chuqurroq ma'no topish ehtiyojlari hamda dillaridagi pinhon hasratlarini gapirishadi uchinchi ba'zi birlari hayotdagi uyg'unlikni qanday tiklash borasida maslahat so'rashadi men javobni hamisha oddiy turmush donishmandligidan boshlayman o'z hayotingizni o'zgartirmoqchimisiz tafakkur tarzingizni o'zgartiring yoki ko'hna maqolda aytilganidek biz dunyoni aslidagidek emas o'zimiz qanday bo'lsak shunday ko'ramiz insoniyatga ato etilgan eng ulug' ne'mat og'ir sharoitlarga boshqacha nuqtai nazardan qarash ular bizni ilhomlantirishi va ma'rifatli etishi uchun yangicha talqin eta bilish salohiyati itlar bunday qilolmaydilar mushuklar ham hatto <imitation> maymunlar ham bu qobiliyat <imitation> faqat <imitation> bizga ato <imitation> etilgan <imitation> va shu sababli ham insonmiz bizning hissiyotlarimizda sharoitni aybdor qilish odamning o'zini o'zi oqlashga urinishidan boshqa narsa emas har qanday muammoni hal etishda jasurlik ko'rsatib o'zimiz tushib qolgan vaziyatga nisbatan javobgarlikni bo'ynimizga olishimiz ana shundan keyingina omadsizlikni afzallikka aylantira olishimizni tushunishimiz kerak buyuk hayotiy muvaffaqiyatsizliklar hamisha buyuk hayotiy baxt saodatlarga aylanadi